Воскресный yakshanba bo'ladi. Fu, Salimjon, qildingmi? Man горшок o'rgatuvdimku, bor, ko'tingizni yuvib keling endi, boring, boring bolam. Shu bog'chaga ajoyib yigitda kuyov qilmoqchiman. Voy, baraka topasiz, juda yaxshi bola. Boburjon, bu yoqqa bir qarab yuboring. Hozir, bolajonlar. Boburjon, men sizni kuyov qilmoqchiman. Faqat ichki kuyov. Ichki yo'q. Lekin man ishimni yaxshi ko'raman-da. Voy, erga tekka, voy, anaqa to'ydan keyin ishlayverasiz. Mayli, shartlarimga ko'nsanglar bo'ldi. Roziman. Ha, oyijon, qani, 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 бёдра larni qimlatamiz. Молодец, oyijon. Dada, nima bu qilib? Nima mana qotgan muskulni bo'shattiramiz, dadajon. Bel og'riyapti-da. Ha, qani, hammamiz bo'lmasa утренник ka ulgurmaymiz. Burxon! Choyxonaga bormaysanmi? Boring, yo'qoling, dadajon, bugun o'ynamaydilar. Bugun mashg'ulotlari bor. Millat, yangi kuyov yomon chiqdi-yu. Qani, dadajon, chalg'imaymiz. Oyijon, бёдра, бёдра, вот. Dada, nega bitta uxlaymiz? Hayt! Tush qilib keldingmi sen, ha? Bor, tush qilib kel. O'g'ri topgan kuyoving bilan hayotimda обед da uxlamaganman. Dada, eshityapman man hammasini. Ha, bo'p. Тихий час. Xo'p. Bobur aka, biz спальни da uxlaymizmi? Ey, tarbiyasiz. Qanaqa спальни? Gruppada uxlaysan, kir, тихий час. Bor, tush qilib kel.